Okele bo'ldi, narxlar tushguncha tushib oldi. Bundan buyog'iga yana tushib ketmaydi, narxlar kusib o'tirmaydi. Qachon tusharkan deb. Mana tayyor sizlarga patkuluch yangi obyektimizda 2,5 sotix binoimizning kvadraturasiga keladigan bo'lsak 340 kvadrat podvol 1-chi va 2-chi qavat. Yana sizlarga zo'r taklif qilib beramiz. İkide yonmayan Hasan Husan holi, bunusu karobka holatda, bunusu bo'lsa tayyor patkuluch bitadi. Xolasiz, unusini ham patkuluch qilib beriladi. İkide patkuluch holini olsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga kir urushdan boshlab tushuntirib o'taman. Yashil maydon qilingan bu yerda archalar ekib qo'yish uchun eshigimiz antegiga bitta mashina qo'ysa bo'ladi va bu bo'lsa kir urush darvozamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kirib keldik. Katta darvozaxona, bitta katta mashina bemalol sig'adi. Darvozamizdan mana shu devorimizgacha 8 metr katta mashina bemalol sig'adi. Kichkinaroq bo'lsa, ikkita ketma-ket ham sig'adi. Hovlidan boshlayman, keyin planirovkani ko'rsataman. Yo'ligimizdan o'tdik. Hovlimizni etak qismida rabochiy zonamizni joylashgan. Bu yerda bizda yashil maydonimiz uchun joy qoldirilgan. Mana mana bu joyimizda bo'lsa, tapchan qo'yish uchun qoldirilgan. Mana shu tapchanni qo'yib, stol suv qo'yib qo'ysanglar va bu yo tarafimizda bo'lsa yozgi oshxonamizni qilingan. Yozgi oshxona, o'choq qozon, barbekyu zona, gaz plita, xullas moykalar qo'yish uchun ham hamma sharoitimiz bor. Ichkari tashqari tarafimiz uchun bu yerda bitta sanuzilimiz qilingan va binoimizni bo'lsa ichkari tarafidan ko'rinishi. Joylashgan joyiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik bizani mijozli uy qidirib yuradigan mahalla Yashinobod tumani go'zal mahallasida joylashgan. Asosiy kir urushimizdan shunda kirdik. Kichkinagina hovlimizni kutib oldi bizani. Divan qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mana bitta televizor antennalarimiz uchun sharoitlarimiz qoldirilgan. Nolivoy pol patologlarimizda tayyor bo'lganda 3,5 metr balandligida qolgan. Juda yaxshi bu balandligi bo'yicha. Xo'p, kirdik ro'paramizda oshxona. Patkuluch qismidan nimalari qo'yib beriladi? Oshxona jihozlari qo'yib beriladi, oshxona mebeli, pardalarimiz qo'yib beriladi. Ya'ni zo'r tarafi shunda hovliga chiqib ketsangiz bo'ladi. Zo'rdek qulay o'zbekchilik deb bilasizlar-ku, qiyin-qiyin ovqatlarni shunda yozgi oshxonada qilib turib, qishki oshxonaga olib kirib ketish uchun qulay qilingan. Bu bo'lsa birinchi qavatimizdagi bizani yotoqxonamiz, spanlamiz joylashgan. Ota-onalar uchun mo'ljallangan. Xo'p, uyimizni proyekti bor, interyer. Biz sizga ko'rsatmaymiz. Siz kelib uyni olaman deydigan bo'lsangiz, quruvchini o'zi sizga to'liq ko'rsatib beradi. Yo'laklarimiz ham keng. Opshi birinchi qavatimiz uchun sanuzel va bu xonamiz bo'lsa, bizani zalimiz bo'ladi. Katta zal. Mana mana shu joyga proyekt bo'yicha stol-stul zona tushyapti. Bu yo tarafimizdagi bo'lsa, divanli zonamiz uchun joy mo'ljallangan. Ikkiga bemalol bo'lsa bo'ladi. O'zbekchilikda nima bo'lish kerak? Xonasi ko'p bo'lish kerak uy olayotganda. Xo'p, akamga aytdim, mana bitta hol qo'yibdilar-da, xona qilish kerak edi. Mana shundan devor to'sish kerak. Oynasi bor, darvoza xonamizning tepasi-yu bu. Bitta spanli qilish kerak. Bizga xonasi ko'p bo'lish kerak. Ortiqcha xona hech qachon bo'lmaydi bizda. Kabinet qilib qo'yiladi, bolalarga xona, o'g'il bola, qiz bola har bitta farzandlar uchun alohida-alohida xona, dars qiladigan xona. Xullas, ortiqcha xona hech qachon bizda bo'lmaydi. Chiqdik chap qo'limizda bizda bu yerda opshi sanuzelimiz joylashgan. Keyin ota-onalar uchun mo'ljallangan spanlamiz bu, ya'ni 2-chi qavatda joylashgan va bu spanlamizni bo'lsa, o'zini ichida sanuzeli bilan joylashgan. 2-chi qavatimizdagi 2-chi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu. Keyin mana bu xonani hamchi o'zi bitta spanli qilib yorish kerak. Keyin bu yerda yana 2-chi qavatimiz uchun mo'ljallangan 3-chi xonamiz. Yana zo'r tarafi bu uyimizdachi 2-chi qavatni o'zida ikkita sanuzel bor, opshi. Xolasanglar, xolasanglar endi ideya uyni sotib olgandan keyin kelaveradi. Mashinadan eshik qilish kerak deb bu spanlini ham o'zini ichida sanuzel bilan qilib yorish kerak. Keyingi xonamiz bo'lsa bu 2-chi qavatimizdagi 4-chi xonamiz. Shunda mana bu xolli xona hisoblamayapman men. Xoldan tashqari 4-ta xona. Agar mana shu xolni ham yoforib bitta spanlini qilib yoradigan bo'lsanglar 5-ta xona bo'ladi. Shuning uchun okalar hozir kakras protsessida sotilyapti-yu bu, tezroq kelinglar. Shunda mana shu to'zda aytinglar, xona qilib yor, 2-chi qavat to'zda 5-ta bo'lsin deb. Keyin yana zo'r tarafi interyerda o't butini o'zgartirsanglar
bo'ladi. Okamlarga masalan aboyli olamayotgan paytda yo bunaqa aboy emas, mana bunaqa aboyni qo'yib ber desanglar, qo'yib beradigan tanlash uchun variantlar bor sizlar uchun. Xullas, bunaqa taklif hech kim qilib bermaydi. Ya'ni aboyni tanladim, hozir hech kim sizga katalog berib qo'ymaydi. Zo'r tarafi o'zingizga moslab o'zgartirib olasiz. Yoki mana korobka oling, o'zingiz bitirib oling. Yoki yo ikkalasini bitirib bersangiz, xullas ikkalasi ham bitirib beriladi. Mahallamizda yangi, ko'rayotganingizdek, har bitta xonadonlar yangi tushib kelgan. Ko'chamizdan boshlab shlakmon bor. Begana hech kim kirmaydi. Har bir hovlimizda 2,5 sotix binoimizdan kvadraturasi bo'lsa, har biriniki 340 kvadratdan. Joy egalarining telefon raqamlari videoni opisaniyasida.